jamshid sattorov degan birodarimiz assalomu alaykum bir ota sifatida shaxsiy tajribangiz va malakangizdan kelib javob bersangiz biz toshkent shahrida yashaymiz va 3 nafar farzandim bor maktablarda yaxshi o'qishadi ta'lim tizimiga yarasha lekin qoniqtirmaydi namoz ro'zalarda mustahkam inshaalloh. ammo ilmga haqiqiy qiziqtira olmayman ammo sharoit qilib berganmiz badiiy kitoblarga qiziqtira olmayman ba'zida viloyatlardagi yoshlarni badiiy kitoblar va she'riyatga qiziqishini ko'rib nega shahar sharoitida qiziqtirib bo'lmasligini tushuna olmayapman kechagi fozilqori akaning imtihondagi voqeani eslashingiz shu savolga turtki bo'ldi yoki sal biz ota sifatida shoshyapmizmikin lekin bo'lyapti nima bulardek paytimda kitob va mutolaaga qattiq qiziqardim debdilar farzand tarbiyasi albatta e, otaning nazoratda bo'lishi kerak shu bilan birga onaga ko'p vazifa yuklanadi ona, ona asosiy rol o'ynaydi farzand tarbiyasida albatta yemoq ichmog'i kiyintirib yuvintirib uni tarab maktabga jo'natishi qaytib kelishligi yoki maktab darslarini nazorat qilish namozlarini nazorat qilish darslarini nazorat qilish ona qiynaladi ota ham yordam berishi kerak sharoit qilib berish kerak bu sabablarini ushlash qur'onni o'qitish har kuni oz bo'lsada qur'onga e, ya'ni moyil qilib qo'yish qur'onni o'qitishga qandaydir mukofotlar joriy qilib qo'yish kerak mana shu qur'onni o'qigin keyin futbol o'ynaysan qur'onni o'qigin velosiped minasan qur'onni o'qisang undaq qilamiz darsingni qilsang e, falon narsa beraman qilib qiziqtirilsa bola e, o'yin bilan ko'p narsani yodlab qo'yadi yosh bolada o'yin qorog'lik bor shu o'yin qarog'ni ichiga qur'onni yodlashni ham o'yin o'yin yuzasidan yodlatib yuorish kerak sabablarni hammasini qilish kerak keyin ulamolar aytadiki ahli ilmlarga ixlos qilish kerak ixlos qilib ularni duolarini olib ularni yaxshi ko'rib keyin duo qilish kerak otani o'zi ham tahajjudlarda biroz qiynalib bo'lsada uyqusidan voz kechib alohida hech kim yo'q joyda sajdagohda ko'ziga yosh olib allohdan so'rash kerak ey parvardigoro bu farzandimni ilm ahlidan qilgin ummatga foydali qilgin buni ham ya'ni qilish kerak haligi siz tajriba sharoitlarni qilib berdim deyapsiz ular yaxshi eyvalloh yaxshi lekin ruhiy tarafiga ham e'tibor berish kerak onaga aytish kerak rizqini pokiza halol toza tutishligini doim tahoratda bo'lishligini ota o'zi ham rizq topayotganda bolalarga yedirayotgan narsasiga qarashligi shubhali narsadan ehtiyot bo'lishligi keyin bolani hazillashib bo'lsa ham yolg'on gapirmaslik bolalar o'rtasini ajratmaslik ko'p narsalarga bog'liq va albatta allohdan tavfiqni so'rashga ham bog'liq <Sessizlik>